Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Kenaya? Amakim qaldi. Amaking tepada Aliboyga qarayapti. Amakimni chaqirib yuboring. Aliboyga qarab turing o'zingiz. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ha, tinchlik, chaqirib yuboring. Bo'la qoling tezroq. Tinchlikmi ishqilib? Ha, chaqiring degandan keyin chaqiring, tinchlik kena. Voy, chaqiraman. Namuncha tor yuraging? Siz ham qariganingiz sari injiqlashib ketyapsiz. Bu jon. Ishqilib. Amakim meni olib ketib qolishmasa bo'ldi. Borib keldim. Nima bo'ldi? Eshikni yoping. Ha nima bo'ldi o'zi? Eshikni yopib boring. Siz ham xotiningiz ham bir xilsizlar. Bahrom yo'q. Nimaga yo'q bo'ladi? Uni o'g'irlab ketishibdi. Kim? Anu G'ayrat boy degan odam. Bolani Bahrom olgan ekan. G'ayrat boy o'g'irladi deyapman. Bahrom nimaga o'g'irlaydi? G'ayrat boyi bolasi Dorondami? Ha? Bo'pti-da. Qachon bersang bolammi? Keyin qaytaraman anu Bahrommi degan bo'lishi ham mumkin-da. Eleki yaxshi bo'pti. Bu pakana o'zi o'lib ketsa ham bo'laveradi. Yani hemen işe burnunu tıkır. Ben yendim. Cezasını tort yaptı. Neme gibi bırakın ölümlüydüleyiz. O yüzden ay bizi bilmeyiz. Kim gibi olsa neme olsa yapıp taşıyoruz. O pakenen hem oylası bordur. Bola çakası bor. Ya bunu olsa oylası nedir? Neme gibi oylaşım gerek. Firma dışlayanımız birge. Oylayıp ergen uşa. İsiz de ama. Ya hayda vardı ki o bizi. Ha uğurluyuk yani izden ki hayda vardı. Ya hayda mesele de. Biz de hep oylamız, bola çakamız var. Tırıçılık yıkılıyat geldik. Bizi tırıçılıkımızı tohtattı. Ve şunu dedim ben Melti Köşeli yıkıldım. Far zor vup gittim. Sen bilmiyorsun Osman. Kaçak inelgelerimiz sen. Hiç kim bilmiydi. O'zimda o'tganini o'zim bilaman. Yaxshi ham shu to'xtatgan ekan. O'zi siz ham sal narsaga yig'laydigan bo'lib qopsiz. Ko'rding? Sen ham menga ishonmaysan. Bahrom bo'shib bergan biriksim uchun o'sha tarafini olyapsan. Men senga mehr berdim. Kerak bo'lsa jonimni beraman dedim. Jonizim. Jonizni kenayimga olib qo'ying. Menga kerak emas.
endi ehtiyot bo'lishimiz kerak, amaki. Chunki Davronni qarindoshlarimiz bizam. G'ayratboy bizni ham, to'g'roq sizni ham lip etib o'g'irlab ketmasin. Mana nima o'g'irlaydi? Mana ular qarindoshim yo'q. Men ulardan kechdim. Darroq kechdim deyishingizni qarang. Yordam beraman deb turibsiz-ku Davronga. Yordam beraman dedim. Endi nima qilayin? Qo'limda hech narsa kelmaydi mana. Bo'pti, men Aliboyga qarayin. Deb o'rgildim sendan. Qo'limdan hech narsa kelmaydi mush. Sanda bir gap bor. Alisher gadoy. Nazokatxon. Hozir. Ha, oyjon chaqirdingizmi? Telefonimni olib chiqib bering. Ha, telefoningizmi hozir? Ha. Hozirman. Rahmat. Tinchlikmi? Bu kimga qo'ng'iroq qilasizmi? Qodirxonga telefon qilmoqchiman. Ha. Bahrom ishini hal qilib bersin. Ha. Shu xalqi bersa, xalqi bera qolsinlar. Qutilaylik shundan. Ha, shunaqa. Alo. Oya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi ishlayapsanmi? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Ha, nima gaplar? Kecha kechqurun gaplashgan masalamiz esingdami? Bir eslatib qo'yay degandim. Qodirxon. Bahrom ishini aytyapsizmi, oya? Ha. Ha, esimda, esimda. Xavotir olmang. G'ayrat boy bilan ko'rishib, gaplashib, bugun shu ishni hal qilib beraman. Baraka topding, loyim. Shu bolaga yordaming tegsin, mayli, yaxshilik qaytadi Xudo xolisa. Xo'p, hal qilamiz. Xo'p. Tanjoning sog' bo'lsin, xo'p. Hammasi joyida bo'ladi. Rahmat, baraka top, yaxshi ishla. Xo'p, oyi, xo'p. Xo'p. Ha, ojon. Nima dedilar? Xo'p dedi, g'ayrat bilan o'zim gaplashib, hal qilib beraman dedi. Baraka topsin. Tan joni sog' bo'lsin iloyim. Hmm. Mana. Ha. Ag'ayra. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Kel o'tir. Chaqirtiribsan, tinchlikmi? Nima gap? Qodirxon men bilan uchrashmoqchi ekan. Iye. Hozir Qodirxon sen bilan nima ishi bor ekan? Uni aytish bo'yicha bolamni Davrondan olib berar ekan. Qodirxonmi? Sen o'g'ling ya? Nima san? Shu gaplarga ishondingmi? Ishonmayapman. O'zim ham bilaman. Lekin men hozir har qanaqa vaziyatdan foydalanishim kerak. U Qodirxonmi, boshqasimi, menga qizig'i yo'q. Uchrashib ko'rishim kerak. Lekin maslahat bermayman. Bilasanmi, Ravshan? Mani o'g'lim hozir Davronning qo'lida. Har qanaqangi vaziyatda ham men bolamni qutqarishim kerak. Xohlasang, men ham boraman. Yo'q. Eski ishxonaga odam kelish kerak. Sen shularni kutib olasan. Men o'zim borib kelaman. Yaxshi. Bo'pti. Qodir. Endi nimalarni boshlamoqchi bular? Rashid. Hozir
Haligi g'ayrat xudam kelish kerak. Oldim gap qilasan. Nimaga tinchlikmi? Uni qo'lidan Bahrom olib chiqishim kerak. Bahromni shuncha ishdan keyin yana unga yordam bermoqchimisiz? O'zingiz ko'rdingiz-ku, shu kunlarda qancha asabingizga o'ynadi. Mayli, qo'yaver. Har holda oilasi, farzandlari bor. Qolaversa buni oyim iltimos qildi. Bilasan, ularning iltimoslarini qaytara olmayman. Xo'pmi? Xo'p, tushunarli. Bo'pti, men ichkarida bo'laman. Xo'p. Alo. Oye. Zo'r uxlatdimi? Rosa injiq bo'lib qopti. Siz ham shu ovqatga o'rgansin deb kashasini bermay qo'ydik. Siz aytganingizni qilib. Ana endi qiynalyapmiz. Abolaga sut kerak, kasha kerak. Ota bobolarimiz ham bolalarini kashasiz katta qilgan. Ota-onalarimizning davrida ota-onalar farzandini tashlab ketishmagan. O'zlari qarashgan. Ana o'sha sho'rbaga nonni botirib berishgan. Biz ham ota-onasimiz. Bo'ldi, sizga gap bo'lsa bo'ldi. O'zi Usmon nima dedi? Ne bunaqa vohima qilib kirib keldi? Bahrom oldiga jo'natgandim. Vaziyatni bilaydim. Bahromiz kim? Davronni yaqin ishchisi. Yaqin ishchisi? Ha. Xo'sh. Uni menga o'xshagan bir mafiya odam o'g'irlab ketibdi. Voy. Odamni? Ko'p katta odamni o'g'irlab ketibdimi? Ha. Ha, nega o'g'irlaydi? Davron uni o'g'lini o'g'irlab olib kelgan ekan. Shunga qachon o'g'limni qaytarasan? Keyin shunda olasan Bahromni debdi. To'g'rimi bolasini? Shu o'g'irlagan odam olgan ekanmi? Bilmadim, menimcha shunaqa. Menim shu ishga aralashdim endi. Voy. Beruza. Ular meni kuchimi qayerga yetishini bilardi. Endi ular meni ham yo'qotishga harakat qiladi. Chunki meni nomim ular orasida juda ham mashhur. Voy. Dadasi. Qo'ying. Aralashmay qo'ya qoling. Tag'in sizni ham o'g'irlab yo'q qilib yuborishsa-ya? Bizga tinchlik kerak. Menga siz sog'ligingiz kerak. Nima deysan? Men yigitlarimga aytib qo'yganman. Men gapimga javob beraman. Senga va'da berdimmi? Bajaraman. Voy. Qo'ying. Menga siz sog'ligingiz kerak. Siz bo'lmasangiz, biz nima qilamiz? Mayli, qo'ymadi. Nega qachon yordam desang, bitta telefonda hal qilaman hammasini. Qo'ying. Lekin ehtiyot bo'ling dadasi. Bizga tinchlik kerak. U odam Davronni ishchisini o'g'irlagan bo'lsa, qo'y sizni ham o'g'irlab ketadi-ku. Bo'pti. Sen erkaklanishga aralashmagin. Bor, choy damlagin. Xo'p, damlayman. O'rgildim. Erkaklarning ishidan. Boraqa choy tezlashib. Erkaklarning ishi emas, ahmoqlarning ishi ekan. Deviriz. Mana, salem oldingda yaxshi bo'ldim. Ey jonim. Alisher mafiyamiz. G'ayrat boy. Siz nimaga bu yoqqa chaqirganimni tushunib turgan bo'lsangiz kerak. Bilaman. To'g'ri, oramizda ancha ish o'tdi. O'tgan ishga salovat. Bo'lgan ish bo'ldi. O'sha yerda qolsin. Bu narsani eslab o'tirmaylik.
Endi hozir men barzmagan tushunmovchiliklarni ketida yana muammolar kelib chiqmasin. Bilaman. Davron sizni o'g'lini yo'qolishida gumon qilib sizni o'g'lingizni garovga oldi. Siz bundan kelib chiqib Bahromni garovga olibsiz. G'alati ishlar. Xullas, men shu narsani yaxshilik bilan hal qilaylik demoqchiman. Arzimagan tushunmovchiliklarni deb katta muammolar kelib chiqmasin. Bilaman. Davronning o'g'li yo'qolishiga sizning hech qanaqa aloqangiz yo'q, hech qanaqa aybingiz yo'q. Buni men tushunib turibman, lekin Davronga tushuntira olmayapman. Siz nima maslahat berasiz? Birinchidan, Davronning o'g'lini o'g'irlab menga nima foyda? Ikkinchidan, Davronning o'g'lini o'g'irlagan bo'lsam, Bahromni garovda ushlab turib nima qilaman? Gapingiz to'g'ri. Men bu narsani yaxshilikcha Davronga tushuntirmoqchi bo'ldim. Lekin uni o'zi tushunmadi. Men shu ishlarni qilishga majbur bo'ldim. Siz tushundim. Bunday qilsak, G'ayratboy. Men Davron bilan o'zim gaplashaman. Hammasini tushuntiraman. Xudo xohlasa, kechga borib o'g'lingiz uyda bo'ladi. Men sizga va'da beraman. Faqat siz ham Bahromni qo'yib yuboring. Uni qayerdaligini aytsangiz, men o'zim uni olib ketaman. Kelishdikmi? Kelishdik. Sizga ishondim bo'lmasa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Keling. Nazakot opa kerak edilar. Hozir. Hoz chiqyaptilar. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Tuzoqmisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshilarmi? Ha, yaxshi bo'lib qoldilar, rahmat. Bezovta qilmadimi, Nazakot opa? Yo, bemalol. Tinchlikmi, nima xizmat? Tinchlik. Omonatingizni olib kelgandim. Tushunmadim, qanaqa omonat? Mana, rahmat. Ancha foyda istaydi. Ishlarimni bitkazib oldim. Shahlo, men sizga buni qarz sifatida bermaganman. Chin ko'ngildan berganman. Oyingiz uchun berganman. Opajonim, rahmat. Rahmat. Bo'ynimda qarz bo'lib qolib ketishni xohlamayman. O'zi shundoq ham menga yetarlicha yordam berdingiz. Sizni bilmasdan mashinada turtib yuborganimda ham arizangizni qaytib oldingiz, yozmadingiz. Shuni o'zi ham men uchun juda ham katta yordam. Agar o'shanda arizangizni qaytib olmaganingizda bilmadim hozir qanaqa ahvolda bo'lardim. Oyim ham ahvollar nima kechirdi? Hammasi uchun sizga rahmat, Nazakot opa. Qarindosh urug'larim meni yonimda turmagan paytda, hech kim yordam bermagan paytda siz qo'llab-quvvatladingiz. Buni unutmang. Mayli, agar rostdan ham kerak bo'lsa, olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Bilasiz, meni bu pulga qarab qolgan joyim yo'q. Asosiysi, sizni muammolaringiz hal bo'lsa bo'ldi. Ay bizni tushunib yetdingiz. Mana yaxshi tomonga o'zgaryapsiz. Xudo xolasa, ishlaringiz ham, muammolaringiz ham hal bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lib ketasiz. Opajon, mashinamni sotib oldim. Voy, nega sotasiz? Dori-darmonlarga, qarzlarga, hammasiga ishlatdim. Ah, mayli, keyin yana Xudo bersa bo'lib qolar.
Xudo xolasa. Asosiysi hozir hech qanaqa qarzim yo'q. Xotirjam, bemalol yashayapman. Ha, mayli. Yaxshilikka bo'lsin. Endi menga ruxsat. Shuni berib ketay degandim. Sadoqat bilan buvijonga salom deb qo'yamiz. O'zingiz asring. Rahmat. Mayli. Mashinamni sotdimmish. Toychog'im, seni hech qachon sotmayman. Laqma. Chaqirishim bilan darrov kelgani yaxshi bo'ldi. Sen bilan muhim masalada gaplashib olishimiz kerak. Men bilaman. Hozir sen jahl ustidasan. O'g'lingni G'ayrat boy oldi deb gumon qilib yuribsan. Menga o'sha paytda aytganingda ham gumonim bor deganingda men senga G'ayrat qanchalik yomon odam bo'lishiga qaramay bunaqa ishlarga qodir emas degandim. Shunday bo'lsa ham, lekin men uni chaqirtirdim. Gaplashdim. O'zim ishonch hosil qilishim uchun. U bilan gaplashganimizdan keyin ishonchim komil bo'ldiki, sani bolang G'ayrat boyda emas. Bolangni o'g'irlanishida uni umuman aloqasi yo'q. Qaytanga sen uni o'g'lini bekorga ushlab o'tiribsan. Bilasan, bu katta jinoyat. Buni ustiga bu ishlarga umuman aloqasi yo'q. Bahrovam aralashib turibdi. Davron. Arzimagan tushunmovchiliklar ketida katta muammolar kelib chiqmasin. Bu ishlarni yaxshilikcha hal qilaylik. Hozir sen G'ayrat boyni o'g'lini qo'yib yubor. Uyiga ketsin. Bahrom ham uyiga borsin. Keyin biz miyani bir joyga qo'yib, bolani haqiqiy o'g'risi bilan shug'ullanaylik. Tushundingmi? Qodirxon aka. Siz halol odamsiz. Shu paytgacha noto'g'ri gapirmagansiz. Mayli. Men sizga ishondim. Bugun kechga kelib bolasini olib ketsin. Agar bu ishlarga rostdan ham G'ayrat boyga aloqasi bo'lsa, unda boshqacha gaplashaman. Bu tomonidan ko'ngling xotirjam bo'lsin. Sen menga ishon. Men bunga kafolat beraman. Hozir shu ish qilsak, hammasi joyida bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'rimi? Tushundim. Hali yoningga jo'natib yuboraman. Sexda bir katta obyektli ish bor. Bo'pti, gaplashamiz. Ke G'ayrat. O'tir. O'tir ke. Nima bo'ldi? Xullas, kelishuv taklif qildi. Qanaqa kelishuv? Bahromni qo'yib yuboradigan bo'ldim. O'zi kelib hali olib ketadi. Bugun kechgacha o'g'limni Davronni qo'ldan olib chiqib beradigan bo'ldi. Qayra. Oldin o'g'lingni olib kelsin. Ko'raylik. Keyin Bahromni qo'yib yuboramiz. Hammaga ham ishonaverma. Ko'pchilik
ishi bitguncha shunaqa ish tutadi. Balki bu ham anu Davron o'yini bo'lsa-chi. Keladi. Chunki unga Bahrom kerak. Qanaqasiga kerak bo'ladi? Shuncha o'tirdi kelmadi-yu. Davronga emas. Qodirxonga kerak, Ravshan. Ha. Agar va'dasida turmasa, haqiqiy o'yin qanaqa bo'lishini men unga ko'rsatib qo'yaman. Rashid. Okay, sen bilan hozir borib Bahrom olib kelamiz. G'ayrat boyni ko'ndirdingizmi? Ha, kelishib oldik. Ketdik. Xo'p. Bu uy nimaga kerak? Lazizni shu yerga olib kelishyapti. Nimaga? Chunki hozir vaziyat yaxshi emas, o'zing ko'rib turibsan. Vaziyat yaxshilanguncha nazoratni kuchaytirib turishimiz kerak. Har holda Laziz mani o'g'lim. Dushmanlarim ko'p. Davronni qanaqa niyati borligini hali bilmayman. O'zing bosh bo'lib turarsan. Yaxshi bolalardan qo'y. Tushunarli. Mana bizda qarab turadigan. O'zim ham shu yerda bo'laman. Bo'pti. Bolni olib kelishadi. Bo'l, sen shu yerda bo'p tur. Siz hammasini tushundingiz-a? Hozir ushay bizni hozir to'g'irlamasangiz, keyin kech bo'ladi. Keyin qaytib bo'lmay hech narsa qila olmayman mana. Bo'ldi aka, tushundim. Xotiromi? Kirib o'zim chiroyli qilib tushuntiraman. To'ylarni ham tezlashtira olaman. Lekin unaqa ortiqcha gapirib yurmang. Sizning xarakteringizni bilaman-da. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bilasiz-a, uylanadigan qizim. Men sharmanda qilmang, xo'p? Aka, shunaqa maqtab chiqaman. Sizdan boshqasini dimi qoladi. Bo'ldi, ishon. Siz desa, lup o'lib qoladi. Bo'pti, boring. Qilib qovun tushirmasin de. Labay tog'a, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid qayerdasan? Ko'chada edim. Ha, bo'pti, keyin bo'shab qo'ng'iroq qilgin. Xo'p, xo'p bo'ladi tog'a. Bo'pti. Rashid. Bahromni tez o'ziga keltirib, o'zimizni klinikaga olib borgin, xo'pmi? Men hozir qo'ng'iroq qo'yaman. Xo'p. Rostdan ham aldadimikin? Shuncha vaqt yurib, menga yolg'on gapirgan bo'lsa-ya, men bo'lsa bu bolani qancha kutdim. Rostdan ham yaxshi ko'rdim. Undan boshqa hech kim o'ylaganim yo'q. Shuncha kutganimni javobi shumikan-a?
Ey Xudo, bu ishlarning hammasi yolg'on bo'lib chiqsin. Agar u bolani gaplari rost bo'lsa, men bunga umuman chidolmayman. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimiz. Rahmat. Bilaman. Siz mendan xafasiz. Mendan emas, to'g'riroq Jamshid akamdan xafasiz. Uyingizdagilar ham xafa. To'g'ri endi. Uyingizdagilar sizni shunchalik oqiyib, oqtarab katta qilishdi. Nima bo'lsa sizga kelinchdi. Ko'nglingizga qarashdi. Nima niyatlarda katta qilishdi-da? Endi ularga ham sizni birovga ikkinchi xotin qilib berish og'ir botadi-da. Voy. Tushunmadim. Siz nimaga keldingiz o'zi? Hazillashdim. Kayfiyatingizni ko'tarayapman. O'tgan kuni endi tushuntirib bermoqchi edim. O'zingiz ketib qoldingiz. Mayli. Bugunga nasib qilgan ekan. Jamshid akam juda ham yaxshi bola. Ichmaydi, chakmaydi, har doim oilam deydi. Lekin Jamshid akam xotinlari yo'q. Ajrashganiga 2 yil bo'ldi. Farzandi bo'lmagan. Boqolishmoqchi ham bo'lishgan, to'g'riroq. Siz hazillashyapsizmi men bilan? Men o'zi shundoq ham uni sovchilarga rozi bermayman. Kelib ovora bo'libsiz. Voy. Qo'pollikmi? Men hazillashdim, menni to'yilib uzib ketmasin. Jamshid akam uylanmagan. Sizni kutib yuribdilar. Sovchilarni yuboradi, rozilik bering. Menimcha Jamshid akamdan yaxshi nomzod topa olmaysiz. Xullas, juda ham yaxshi bola. Ishxonada ham siz haqingizda har doim o'ylab yuradilar. Shunga ishlari ham qolib ketadi. Keyin xo'jayin so'kadilar. Qarang sizni deb xo'jayindan har doim gap eshitadilar. Yo'g'e. Sevgisi shunaqa kuchli. Mani gaplarimga e'tibor qilmang. Shunchaki hazillashdim. Rostdan Jamshid akam sizni baxtli qiladilar. Bilmadim. Nimagadir ko'ynim g'ash. Qandaydir men bilmagan nimadirlar borga o'xshaydi. Xotiromi? Hech narsa yo'q. Hammasi yaxshi. Siz ularga ishoning. Shu paytgacha ular sizga yolg'on gapirmagan. To'g'ri o'rtangizda nima bo'lgan bilmadim-ku. Bundan keyin yaxshi bo'lishiga ishonaman. Shunchaki hazil qildim. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi ishlang. Mendan xafa bo'lmang. Xo'p. Shunaqa hazilkashman-da. Sog' bo'ling. Ish qilib hammasi yaxshi bo'lsin-da. Shirin. Hmm. Gaplaringni hammasini yaxshilab o'ylab ko'rdim. Sen to'g'ri aytgan ekansan. Oila hamma narsadan muhim ekan. Agar hozir arzimagan gap-so'z bo'layotgan janjallarimizga qarab ajrashadigan bo'ladigan bo'lsak, o'rtada bolalarim sarson bo'lib qiynalar ekan. Bolalarimda nima ayb? Menga-ku xotin topiladi. Mayli deylik, Azizaga ham er topiladi. Lekin bolalarimga ota topilmaydi. Shularni o'yladim. Ana endi o'zingizga kelibsiz. Bundan keyin bunaqa arzimagan narsalarga jahl qilvermang. Ayolingizni siz tushunmasangiz kim tushunadi? U sizga suyanadi. Jahli chiqsa, sizdan alamini oladi. Boshqa kimga ham aytadi axir? To'g'ri aytasan. Agar yo'dimasiz, bundan keyin boshqa ko'rishmasiz. To'g'risi, o'zim ham xijolat bo'laman, hatto sizni bezovta qilishga. Ishlarim yaxshi, xudoga shukr. Mayli, ora-sirada SMS yozib turaman sizga. Mayli. Xohlagan vaqtda telefon qilishing mumkin.
Sen beni kustaşım sen ki. Bunu Azize'ye hem notu için miydi? Bile sana onu yedi. Mayla, yine bu cancelle kotalaşmasın değil mi? Hey yok. Hava oturama, hamlası yakışı. Yürü, keç bu kaldı. Şimdi ketemiz. Mayla, yürü, kaytamız olmasa. Makalın bu. Çıkakamaydı mı tezra? Ha? Ha, nima bo'ldi? Gaplashdingizmi? Gaplashdim aka. Nima dedingiz? Hammasini tushuntirdim. Hazillashgandim. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Bu yerda siz o'ylagan narsa yo'q. Jamshid akam, uyim, joyim deydigan yaxshi bola deb aytdim. Ajrashganiga 2 yil bo'ldi. Bemalol turmushga chiqishingiz mumkin deb aytdim. Nima? Hal qivol. Jamshid, hazillashdim. Seni kechirdi. Jinni hal qildi. Vaqtli bo'l. Shu kunlarda juda asabiylashgansiz, bilasizmi? O'sha uchun sal ko'cha kuyga chiqing. Mundoq yuragingiz yoyilsin, ko'nglingiz yoyilsin deb olib chiqdim dadasi. Hammasi yaxshi beruza. Sen xavotir olma, hammasi yaxshi. Qarang qanaqa go'zal. Hamma insonlar aylanib yuribdi. Menga siz soligingiz kerak. Biz ham aylansak bo'ladi-yu. Faqat uyda o'tiravermasdan Aliboyni olib chiqishimiz kerak. Ya Aliboyni hozir hech qayerga olib chiqmanglar. Nega? Ko'z tegishi mumkin. Hara hamamız çıkamız. Vakt saat kesin. Kaçan vakt saat gelin? Gelin. Nukul gepres vakt saat geladı, vakt saat geladı. Firuze. Yertege nema boladı bilmiyemiz ko. Canım, canım. Bu da halazı beni koyunum siz yaptı. Hala hamamız yakışı boladı. Hayır. Sizi koyunuz giyiş ona. Bıptı. Şu Shahrizodani ham olib kelish kerak edi. Hali olib kelamiz. Shahrizodani ham, Aliboyni ham. To'qib chiqaman deb va'da berdingiz. Bu Firuza, sen siqilmagin. Ovqatlanib oldingizmi? Keyinroq yuboraman. Hammas joyda. Xavotir olmang uchun. Hammasi yaxshi bo'ladi, Noraxon. Siz unaqa o'ylamang. Sizni tashqariga olib chiqib, aylantirib kelaman desam, davron qo'ymayapti. Hech qayerga chiqmay turinglar dedi. Vaziyat agar yaxshi bo'lib qolsa, o'z olib chiqar ekan. Xavotir olyapti-da qizim. Oyijon. Rostini aytsam, menga hech narsani qiziq qolmadi. Na bu hayotni. Na uyni. Na ko'chaga chiqishni. Amal nima qilaman uni bolasini? Kelib-kelib to'g'randi bolasini o'qilayman men. Qodirxonni oilasini parokanda qilamiz deganmidik? Qancha vaqt o'tib ketdi? Bolam. Agar pul so'rasa Nech pul so'rasa, pulini ayamagan. Xo'pmi? Nima desa, xo'p deb turgan.
bandasin qollasin yaratgan ekan o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz kelta kesakka qanot bersa o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor ikkinchi bu yoqqa qadamingni bosma senga ering to'g'rimi opam yordam berolmaydi bezrayma yigit sen kim eding deya muzlatmoq bor hayotda hech kimga kuning qolmasin o'zin bergani qimmat bo'ladi voyoki bermasa hikmat bo'ladi manda sin bergani minnat bo'ladi hayotda hech kimga kuning qolmasin senga ham vaqt kulib boqsa agar asta men odam qilganman deydi bir pasta do'stkinam ba'zilar shunday pasta Otanga aytib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Yo'qol. Bu yo'ldan qayt. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yetqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.